Arslon burcu haqida qisqacha ma'lumot. Arslon hayvonot dunyosida eng kuchli sanaladi. 23 iyuldan 23 avgustgacha bo'lgan davrda tug'ilgan kishi o'z atrofidagilar orasida hukmronlik bo'lishni sevadi. Shuning uchun yaxshisi ular bilan bahslashmagan ma'qul. Aks holda u sizga dahshat solishi, zo'ravonlik qilishi, qo'rqitishi mumkin. Shu oyda tug'ilgan kishilar tashqi ko'rinishidan sherdek mag'rur, sochi quyuq va dag'al, har tomonga qarab o'tgan bo'ladi. Ular hech qachon va hech qayerga shoshilmaydilar va zohiran aldamchi, dangasa ko'rinishga ega. Sher belgisidagi ayol mushukdek xotirjam, ammo kim unga yoki bolalarga xavf solsa, qattiq qarshilik ko'rsatishga doim tayyor bo'ladi. Ularning ko'zlari nisbatan xotirjam ko'rinishda har bir daqiqada alanga olishi mumkin. Arslon belgisi ostida tug'ilgan erkaklar. Mazkur burchda tug'ilgan erkaklar sherdek mag'rur, soch quyuq va dag'al, har tomonga qarab o'sgan bo'lib, yurganlarida maymoq bosib yuradilar. Haqiqiy sherlarga ham e'tibor bersangiz, maymoq bosib yuradilar. Erkak arslon ko'pincha bir ko'rishdayoq ishq domiga tushadi. Arslon qadrlasangiz va unga bo'ysunsangiz juda yoqib tushadi. Ammo u sizni domiga ilintirgach, oltin qafasdagi qushning ahvoli boshingizga tushishi aniq. Buning sababi ularning favqulodda rashchiligi. Arslon belgisi ostida tug'ilgan ayol va qizlar. Suyukli va ko'pchilik orasida katta muvaffaqiyatlarga ega bo'ladi. Xushtorlari ko'p bo'lgan bunday ayollarning ko'nglini ovlash, ishonchini qozonish oson kechmaydi. Zero tabiatan ularga bir necha ayolga yetadigan aql-zakovat, jo'shqin fe'l-atvor, husn va jinsiy joziba ato etgan.